عليكم. ده. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. इस आयत का तर्जुमा है कि ऐसी बात किया करें जो सबसे अच्छी हो। यकीनन शैतान उनके दरमियान फसाद डालता है। शैतान बेशक इंसान का Ushbu oyatning tarjimasi quyidagicha: Va bandalarimga aytki, ular eng yaxshi so'zni so'zlasinlar. Albatta shayton ularning orasiga buzg'unchilik soladi. Shubhasiz, shayton insonga ochiqdan ochiq dushmandir. Oyatning tarjimasidan eshitganingizdek, Alloh taolo o'z bandalariga ular doimo yaxshi so'zni so'zlashga buyurdi. Alloh taolo: "Ey bandalarim" dedi va bu bilan unga banda bo'lganlar yoki bandachilikka rioya qiluvchilarda shaxsiy bir xohish istak yoki rozilik qolmaslikni vojib qildi. Balki ular o'z roziliklarini tashlab Alloh taoloning roziligi yo'lida amal qilsinlar hamda uni rozi qiladigan yaxshiliklarni izlasinlar. Alloh taolo bu ishni Al-Baqara surasida ko'proq yoritadi va dedi: जो मेरे बंदे को मेरे मुतालिक पूछें तो क्या उनके पास ही हूँ जब दुआ करने वाला मुझे पुकारे. Va mening bandalarim sendan men haqimda so'raganlarida albatta men yaqinman. Menga nido qilganida men duogo'yning duosiga javob qaytaraman. Bas hidoyat topishlari uchun ular ham menga javob qilishlari va menga iymon keltirishlari lozim. Masih Maud alayhissalom bandalarim kalimasiga sharh berib, Allohga va uning payg'ambariga iymon keltiruvchilar, oyatdagi bandalarim so'zining ma'nosiga kiruvchilar ana o'shalardir. Va ana o'shalar uning bandalari qatoriga qo'shilganlari sababli Alloh taologa yaqindirlar va Alloh taologa iymon keltirmaydiganlar undan uzoqdirlar deydilar. Alloh taolo deydiki, ular mening barcha buyruqlarimga amal qilsinlar va iymonlarini kuchaytirsinlar, tokim haqiqiy bandalarimdan bo'lsinlar. अपने अमल उस तरह ढालने होंगे जो अल्लाह ताला की नज़र में अच्छे और आसान है. Agar mana shu darajaga yetsalar, barcha yaxshiliklarga ega bo'lib, duolari ijobat bo'ladi. Va yana
Alloh taolo deydiki: Allohni rozi qiladigan so'zlarni aytish va amallarni qilish mening bandalarimga vojib bo'ladi. Iymonlarini kuchaytirib, Allohning buyruqlarini izlasinlar va o'z amallarini Allohning nazdida eng yaxshi amal hisoblanishiga loyiq qilsinlar. Zero amalimiz boshqa va tilimiz boshqa bo'lishi mumkin emas. Ya'ni o'z amallarimiz Allohning buyruqlariga zid kelib, o'zimiz esa boshqalarga Alloh va uning payg'ambarining buyruqlariga amal qilishni nasihat qilishimiz mumkin emas. Alloh taolo so'zi bilan amalning bir-biriga zid kelishini gunoh hisoblagan. Ey iymon keltirganlar, nega o'zlaringiz qilmaydigan narsalaringizni gapirasizlar? O'zlaringiz qilmaydigan narsalaringizni gapirganlaringiz Alloh nazdida juda katta gunohdir. Demak, so'z bilan amal orasidagi ziddiyat Allohning nazdida o'ta nafratlanarli narsadir. Iymon bilan 200lama amal bir joyda to'planmas. Masih Maud alayhissalom deydilar: Kalomimni eshitib, yaxshi esda tutinglar. Agar insonning kalomi chin yurakdan otilib chiqmasa va unga amal quvvati hamroh bo'lmasa, bunday kalomning hech qanday ta'siri yo'qdir. अमली ताकत इसमें ना हो तो वो असर पजीर नहीं होती। यानी सच्ची गुफ्तगू भी हो और जो गुफ्तगू कर रहा है उसका अमल भी Ya'ni kalom rost bo'lib, unga gapiruvchining amali hamroh bo'lishi kerak. Aks holda undan foyda chiqmas. Ular eng yaxshi so'zni so'zlasinlardan murod kishi eng yaxshi so'zni so'zlashi kerak. Lekin odamlar yaxshi deb o'ylaydigan so'zni emas, balki Allohning nazdida ham shunday hisoblanadigan bo'lishi kerak. Ya'ni bu so'z yaxshiliklarning tarqalishiga va yomonliklarni man qilishga sabab bo'lishi kerak. Har bir falonchi yo fistonchi o'zi ixtiro qilib olgan biror ta'rifga binoan o'zini haqiqiy mo'min deyishi, chunki uning so'zi va amali orasidagi ziddiyat yo'q deyishi to'g'ri emas. Masalan, bir aroqxo'r boshqa kishiga men aroq ichaman, sen ham ich, men aytadigan gapimni qilaman desa, bu yaxshilik emas va uning kalomi eng yaxshi so'z jumlasiga kirmaydi, balki u gunohdir. Atrofimizdagi bu jamiyatlarda ham ko'ramizki, erkinlik shiori ostida ko'pgina buzuq ishlar oshkorasiga amalga oshirilmoqda. Televizor, internet va ro'znomalarda buzuq ishlarga oid e'lonlar hamda reklamalar tarqatilmoqda. Shuningdek, qizlar kiyib chiqadigan va yalang'ochsimon modalar ko'rsatilmoqda. Shubhasiz, ana o'sha kishilarning so'zlari va amallari bir xildir. Lekin bu ish Allohning nazdida nafratlanarli va xatodir. Shuningdek, bu ish Allohning buyruqlariga xilofdir. Ba'zi kishilar yoki yigitlar shu kabilardan ta'sirlanadilar va bu shaxs to'g'ri so'z, uning gapi bilan amali bir-biriga zid kelmaydi deydilar. Bas, bilib qo'ysinlarki, ichkari va tashqarining bir xil bo'lishi va uning 200lamachi bo'lmasligining bunday turi yaxshilik emas, balki bu buzuqliklarni tarqatish uchun qilingan tashviqot va Alloh taolodan uzoq bo'lishning natijasidir. Bas, ushbu jamiyatda yashaydigan erkak va ayollar va yosh qarilar bu ishlardan tiyilish uchun bor kuchlarini sarflab sa'y harakat qilsinlar. Ular
Allohning qarshisida itoatkorona holda Allohga duo qilishlari kerak. Tokim to'g'ri yo'lda yurishga muvaffaq qilsin hamda shaytondan chetlashtirsin. Shuningdek, ular Alloh taolo mu'minlardan kutgan narsalarni va Alloh buyurgan ishlarni izlashlari kerak. Alloh taolo bandalariga rahim qilib, ularga ko'rsatma berdi va ularga o'zining rizosiga erishish yo'llarini o'rgatdi va ularning amallaridan va to'g'ri so'ylagan so'zlaridan xursand bo'lgan holda ularni savobga sazovor qildi. Ular Allohga yaqin bo'lishlari uchun ana shu chiroyli ishlarni bajarishga sa'y-harakat qilishlari kerak. Mana shu ishlarni izlab topish maqsadida mu'min kishi Alloh taoloning buyruqlarini o'rganib chiqishi kerak, toki yaxshi va yomonni ajrata olsin va ularning haqiqatini bilsin. उनकी हकीकत मालूम हो और उन लोगों में शुमार हो जिनको खुदा ताला ने इबादी कहकर पुकारा। Ana shunda mu'min kishi Alloh bandalarim deb atagan va ularga duolarni ijobat qilish xushxabari berilgan kishilardan bo'ladi. Bu esa ushbu asrda biz Ahmadiylar uchun katta mas'uliyatdir. Chunki bizlar zamon imomiga iymon keltirdik va amalimiz so'zimizga muvofiq keladi hamda Allohning nazdida eng yaxshi bo'lgan narsalarni bajaramiz deb ahd va paymon qildik. वो काम करेंगे और इसके लिए हर कोशिश करेंगे जो अल्लाह ताला Demak, amallarimiz so'zlarimizga muvofiq bo'lishi kerak va eng yaxshi amallarni izlashda Qur'oni Karimga qaytishimiz kerak. Qur'onda yaxshi va yomonning orasidagi farq bayon qilingan yuzlab oyatlar kelgan va undoq qilsangiz Alloh taologa yaqin bo'la olasiz va bundoq qilsangiz uning g'azabiga erishasiz deb zikr qilingan. Shu ishlarning ba'zilarini bu yerda zikr qilaman. Shu jumladan Alloh taoloning ushbu oyatida sizlar barcha insonlarning foydasi uchun yaratilgan eng yaxshi qavmsizlar. Sizlar ezgu ishlarga buyurasizlar, yomonliklardan qaytarasizlar va Allohga iymon keltirasizlar deyiladi. Ushbu oyatda Alloh taolo o'z bandalarini yoki Rahmonning bandalari maqomiga erishganlarni barcha insonlardan afzal deb hisobladi. Xo'sh, ular nega afzal? Chunki ular Alloh taoloning buyrug'iga binoan eng yaxshi ishlarni so'zda ham amalda ham qoyim qiladilar va shuningdek ezgu ishlarga buyuradilar. Ular o'zlarining nafsoniy xohish istaklari ortidan yugurish o'rniga Alloh taolo ularni o'ziga yaqin qilish uchun bergan ta'limga amal qilishga buyuradilar. So'ng Alloh taolo sizlar eng yaxshi qavmsizlar, chunki sizlar yomonliklardan qaytarasizlar. Barcha gunoh va yomonliklardan o'zlaringiz tiyilasizlar va Allohning g'azabiga uchramasliklari uchun boshqalarni ham shu yomonliklardan qaytarasizlar dedi. Sizlarning Allohga iymoningiz kuchlidir.
chunki siz eng yaxshi qavmsizlar va chunki Alloh taolo sizlarning barcha so'zlaringiz va amallaringizni ko'rib turganligiga aniq ishonasizlar. खुदा ताला ये रब्बुल आलमीन है, मेरी ज़रूरियात पूरी Sizlar o'zlaringizning ehtiyojlaringizni dunyoviy rahnamolar qondira olmasligiga, balki olamlar parvardigori bo'lmish yolg'iz Allohgina ularni qondirib, duolaringizni ijobat qilishiga bo'lgan iymoningizda sobit turasizlar. So'ng sizlarning boqiyligingiz moddiy lazzatlarda emas, balki Allohni mahkam ushlamoqingiz va uning ahkomlariga amal qilishingizga asoslanishini butun dunyoga xabar ham berishingiz kerak. So'ng Alloh taolo ushbu yomon va yaxshi ishlarning tafsilotlarini Qur'oni Karimda ko'proq bayon qilib berdi. और वो लोग भी अल्लाह के बंदे हैं जो झूठी गवाहियां नहीं देते और जब लफ्ज़ Va ular yolg'on guvohlik bermaydilar va bema'niliklar yonidan o'tganlarida viqor bilan o'tadilar. यहाँ दो बातों से रोका है। Bu oyatda ikki ishdan qaytardi. Birinchisi yolg'on va ikkinchisi bema'ni ishlar. Ya'ni qanday sharoit bo'lmasin, yolg'on guvohlik bermasligingiz kerak. झूठी गवाही नहीं देनी। Balki boshqa bir joyda aytdiki, guvohligingiz darajasi shunday yuqori bo'lsinki, hatto o'zingizga yoki ota-onangizga yo qarindoshlaringizga ham qarshi guvohlik berishdan qaytmanglar. To'g'rilikni barpo qilish me'yori ana shudir. Agar inson mana shu me'yorni ro'yobga chiqarsa, uning so'zi Allohning nazarida eng yaxshi so'z hisoblanadi. और उसके नतीजे में इंसान अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करने वाला बनता है। Buning natijasida u Allohga yaqin bo'lishga erishadi hamda yaxshiliklar yo'lida yanada peshqadam bo'lib, Allohning haqiqiy bandalaridan hisoblanadi. फिर अल्लाह ताला मज़ीद फरमाता है सच्चाई के बारे में कि या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीक़ा, कि ऐ मोमिनो अल्लाह का तक़वा इख्तियार करो और वो बात So'ng Alloh taolo to'g'rilik haqida deydi: Ey iymon keltirganlar, Allohdan qo'rqinglar va raso so'zni gapiringlar. Ya'ni ey mo'minlar, Allohdan qo'rqish bilan bezaninglar va bironta ham murakkab so'z bo'lmagan gapni gapiringlar. करने और फैलाने का अल्लाह ताला हुक्म देता है। लेकिन अगर हम अपने जायज़े लें Mana shu amal qilishimiz va tarqatishimiz buyurilgan to'g'rilik me'yorlarini barpo qilishimiz uchun eng yaxshi yo'ldir. Lekin bizlar o'z ahvollarimizni tekshirib chiqsak, to'g'rilikning bu me'yorlarini ko'rmaymiz. Har bir qadamda havoi nafs qarshilik qilib turadi. Xo'sh, agar o'zlarimizni tekshirib chiqqanimizda bizdan qanchamiz o'rni kelganda o'zlariga yoki ota-onalari va qarindoshlariga qarshi guvohlik berishga tayyordirlar? हर किस्म की पेशदार बातों से आज़ाद हैं। Yoki ulardan qanchalari o'z kundalik kalomlari, muomalalari va boshqa amallari qing'ir qiyshiqlikdan pok bo'lgan darajada taraqqiy topdilar. नाएं आड़े आड़े आ जाती हैं और गलती मानने को वो तैयार नहीं होते। इन बातों को पेशदार बनाने की कोशिश Kuzatilayotgan narsa shuki, shaxsiy manfaatlar yoki qarindoshlar va manfaatlari va manmanlik qarshilikka uchrasa, kishi xatoni tan olishga tayyor bo'la olmaydi va o'z shaxsiy maqsadlariga erishish uchun ishni qiyinlashtirishga harakat qiladi. Demak, raso so'zni mahkam ushlamoq eng yaxshi so'z jumlasiga kiruvchi ilohiy buyruqlardandir. तो हमारे घरों के झगड़ों से लेकर Boshqacha qilib aytganda, Allohning nazdidagi
eng yaxshi narsa sodiqligi xolis bo'lib, qing'ir qiyshiqlik va murakkab bo'lmagan narsadir. Agar birgina shu buyruqqa amal qilsak, oiladagi husumatlardan boshlab to jamiyatdagi mojarolargacha bo'lgan barcha urush janjallarimiz yo'qoladi. O'z navbatida mahkamalar va sudlarga murojaat qilishimizga ehtiyoj qolmaydi, balki barcha joyda tinchlik va xotirjamlik hukmron bo'lib, kelajak avlodlarning to'g'rilik me'yori yuqori bo'ladi. उनसे फौरन उठ जाओ। Shuningdek, जहाँ खुदा ताला to'g'rilikdan xoli va ahmoqona hamda past ishlar to'g'risida gap boradigan majlislarni darhol tark qilishga buyurdi. घटिया और लघु बातें Bas Allohning ta'limiga qarshi gap aytiladigan majlislarda o'tirmanglar. निज़ाम के Yana shu ham kuzatiladiki, bu kabi ahmoqona va bema'ni ishlar ba'zan uylarda hamda majlislarda ataylab qilinmagan hollarda uchraydi. U yerda jamoat tizimiga qarshi gap boradi. Necha martalab aytganman, agar mas'ullardan biror shikoyatingiz bo'lsa va jamoa miqyosida uni ko'rib chiqish yoki isloh qilish imkoni bo'lmasa, shikoyatingizni menga jo'natinglar. इंटरनेट पर इंतहाई गंदी Lekin uni o'z davralaringizda muhokama qilsangizlar, bu bema'ni ish hisoblanadi. Chunki bu ish islohga olib kelmaydi, balki fitna va husumatlarni chuqurlashtirib, ishlarning buzilishiga olib keladi. बयान की जा रही हो, जिससे एक Bundan tashqari, televizorda va internet tarmog'ida ham namoyish qilinayotgan iflos filmlar bor. ये देवता Va yana buzuq raqs va musiqalar ham bor. Shuningdek, Hind filmlaridagi ba'zi qo'shiqlar borki, ularda butlar nomi ila iltijo qilinadi yoki o'sha butlarni maqtaydilar va bu esa yagona hamda kuchli ilohni inkor qilishga olib keladi. या ट्विटर है या चैटिंग वगैरह के Ba'zida shu qo'shiqlar go'yo o'sha but sanamlarni Allohga yetkazuvchi vositadek uqtiradi. बेहुदा और नंगी बातें बाद दफा हो Bularning barchasi bema'ni va shirk amallardir. Shirk va yolg'on bir narsaning ikki ismidir. Bu kabi musiqalarni eshitishdan tiyilish kerak. ऐसी बातें होती हैं Shuningdek, Facebook, Twitter yoki behuda gaplar gapiriladigan boshqa saytlarda tashkil qilinadigan majlislar borki, u yerda ikki toifa orasida nizo chiqqanda ular o'zaro iflos va past so'zlarni almashadilar. Ahyonda ba'zi yigitlar o'sha majlislardagi munozaralarning mazmunini menga yuboradilar. Bundan ko'rinadiki, ularning o'zlari ham o'sha majlislarda ishtirok qiladilar. ताकि अल्लाह ताला के खास Bu narsalar shundayin iflos va past ishlarki, biror oliyjanob kishi ularni eshitib ham, ko'rib ham bilmaydi. बहुत से आसन कौल हैं O'sha majlislarda yigitlar ishtirok qilmoqdalar. Obro'li oilalardan bo'lgan yigitlar ishtirok qilmoqdalar. Ular ana shunday yo'l bilan o'z kamchiliklarini odamlarga ko'rsatadilar. Qisqasi, Ahmadiy bu narsalardan butkul tiyilishi kerak. Chunki u yaxshilik ustiga yaxshilikni ziyoda qiluvchi eng yaxshi so'zni izlashga buyurilgan. Bu esa Allohga muxlis bandalardan bo'lishingiz va o'z navbatida ana bular kabilarga tushuvchi la'natdan o'zlaringizni qutqarishingiz uchundir. जिसे वो अपने आप पर मुसल्लत कर लेता है। तुम्हारा मतम नजर ये है Xulosa qilib aytganda, eng yaxshi so'zning Alloh taolo bizlarga o'rgatgan ko'pgina turlari bor. Shular jumlasidan ezgulik va yaxshilik yo'llarini tutmoq hamda odamlarga o'sha yo'llarni ko'rsatmoq, yomonlikdan tiyilish va odamlarni ham tiyish. अगर नेकियों में आगे बढ़ने की कोशिश होगी तो यकीनन फिर शैतान Haqiqiy bandasiga Alloh taolo deydi: barcha so'zlaringiz eng yaxshi so'z bo'lsin. ने इस जो मैंने शुरू में तिलावत की थी आयत, इसमें फरमाया कि इन शैताना यंज़गु बैनहुम
यकीन शैतान उनके दरमियान यानी इंसानों के दरमियान फसाद डालता है। शैतान के भी बहुत से मानी हैं, अक्सर हम जानते हैं। शैतान वो है va har kimning o'zi intiladigan bir oliy maqsadi bor. Bas yaxshiliklarda bir-biringizdan o'zib ketinglar. Ya'ni har kimning o'zi intiladigan va ko'z o'ngida qo'yadigan bir maqsadi bor. Maqsadingiz esa yaxshiliklarda musobaqalashmoq bo'lmog'i kerak. Agar yaxshiliklarda musobaqalashsangizlar, shaytonning hujumlaridan chetlashmoqqa harakat qilmoqingiz kerak bo'ladi. Xutbamni boshlagan oyatda Alloh taolo deydi: albatta shayton ularning orasiga buzg'unchilik soladi. Ya'ni shayton odamlar orasini buzadi. Shayton so'zining ko'pgina ma'nolari bor va biz bilamizki, shayton Allohning buyruqlariga qarshilik qiladigan unsurdir. U takabburlik va zulm qilguvchi, bandalarga zarar yetkazguvchi hamda ularni o'ziga ergashuvchilarga moyil qilguvchidir. U hasad o'tida kuyguvchi va qalblarga vasvasa solguvchidir. Qisqasi, shayton eng yaxshi bo'lgan har bir narsaga muxolif bo'lib, uning ziddiga hamda bandalarning haq-huquqlarini ado qilish uchun Alloh buyurgan har bir narsaning ziddiga buyurguvchidir. Oyatdagi an-nazg, ya'ni buzg'unchilik so'zi shaytoniy ishlar yoki odamlarni bir-birlariga tezlash hamda ularning orasida fasod tarqatish maqsadida qilinadigan suhbat ma'nosini anglatadi. Alloh taolo deydiki, shayton insonga ochiqdan ochiq dushmandir. Lekin menga banda bo'lganingizdan so'ng eng yaxshi so'zni so'zlamasangizlar va unga amal qilmasangizlar, Rahmon bo'lmish Allohning bandalari safidan chiqasizlar va sizlarda yolg'on, takabburlik va zulm paydo qiladigan hamda sizlarni boshqalarga zarar yetkazishga chorlaydigan shaytonning quchog'iga tushasizlar. U sizlarning qalbingizga vasvasa soladi va sizlarni hasad o'tida kuydiradi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bizlarga shaytoniy fikrlar, vasvasalar va yomonliklardan saqlanmog'imiz uchun Falaq va Nos suralarini uyqudan oldin 3 marta o'qib, o'zimizga dam solishni vasiyat qilganlar. Shu suralarni o'qiganingizdan so'ng o'zingiz shaytoniy fikrlar va vasvasalardan saqlanmoqqa tirishib, harakat qilishingizga e'tibor berishingiz kerak. Shuningdek, ulardan sizni asramog'i uchun Allohga duo qilmoqingiz kerak. शैतान इंसान को गुमराह करने के लिए और उसके अमाल को फासिद बनाने के वास्ते हमेशा ताक में लगा रहता है, यहाँ तक कि वो नेकी के कामों में भी Toki sizlarga Allohning yordami hamroh bo'lmaguncha, undan hidoyat talab qilmaguncha, Allohga duo qilgan holda va shaytondan saqlanmoqqa harakat qilgan holda, Allohning buyruqlariga amal qilmaguncha, eng yaxshi so'zga amal qilish holatiga ham va yaxshiliklarda musobaqalashmoq holatiga ham erisha olmaysizlar. इसके हमले से कभी बेखौफ नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसके हमले Masih Maud alayhissalom deydilar: shayton doimo insonni adashtirmoq va uning amallarini buzish uchun shu darajada kuzatadiki, hatto insonni yaxshi amallar bilan ham yo'ldan ozdirishni xohlaydi va uning amallari turli yo'llar bilan buzish uchun hiyla ishlatadi. Masalan, inson namoz o'qisa, shayton uning namoziga riyodan bir narsa qo'shish bilan namozini buzmoqchi bo'ladi. Ya'ni namoz paytida uning qalbiga ba'zi fikrlarni keltiradi. Shayton namozda imomlik qiluvchini ham shu baloga duchor qiladi. Bas, inson uning hujumlaridan g'ofil bo'lmasligi kerak. Chunki bu narsalar
fosiq va fojirlarda ochiq oydin bo'ladiki, go'yo ular uning o'ljasidek. मगर मेरे नज़दीक वो भी कामिल नहीं हैं। Zohidlarga kelsak, ularni ham tashlab qo'ymaydi va ularga ham turli yo'llar bilan hujum qilish uchun fursat poylaydi. उस वक्त कामिल होता है O'zlari Allohning fazli marhamatida ostida bo'lganlar. Ular shaytonning eng nozik yomonliklarini kuzatib turib, undan saqlanish uchun Allohga duo qilishadi. Ammo komil bo'lmagan zaiflar gohida bu narsalarga duchor bo'ladilar. बहरहाल इससे Yana bir toifa kishilar borki, ular riyo va gerdayishdan saqlanmoq uchun o'z yaxshi amallarini yashirib, yomonlarini oshkor qiladilar. Ya'ni bir toifa borki, ular o'z yaxshi amallaringizni ko'rsatmasligingiz, balki yomonliklaringizni oshkor qilmoqingiz kerak, toki biron kishi bular solih va pokiza kishilar ekan demasinlar deydilar. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमूने को Hazrat alayhissalom deydilar. Ular deydilarki, mana shu hiyla bilan o'zlarini shaytonning hujumlaridan saqlab qoladilar. Lekin ular ham komillardan emas deb o'ylayman. Zero ularning qalbini Allohdan boshqasi to'ldirgan. Agar shunday bo'lmaganida shu ishlarni qilmagan bo'lardilar. Inson qalbidan Allohdan boshqasining zikri yo'qolgandagina uning maslagi va ma'rifati kamol topadi. Bu darajaga yetadiganlar payg'ambarlar toifasidir. Zero ular qalblari Allohdan boshqasining zikridan xoli bo'lgan komillar jamoasidirlar. बहका देने वाली बात पहुंचे, ऐसी बातें शैतान पहुंचाए जो आसन कौल के खिलाफ हो। Nima bo'lgandayam bu yerda birov ushbu martabaga payg'ambarlardan boshqasi yeta olmaydi va demakki unga yetmoq uchun sa'y-harakat ham qilishning hojati yo'q. Chunki bu martaba payg'ambarlardan boshqasiga berilmaydi degan gumonga bormasligi kerak. Yo'q, undoq emas. Balki Masih Mavud alayhissalom ko'pgina munosabatlarda dedilar: ruhoniy darajalaringizni ko'tarmoqingiz uchun harakatlaringizni davom ettirmoqingiz kerak. Balki dedilarki, Allohning avliyolaridan bo'lishga intilinglar, avliyoparast bo'lishga emas. और फिर इंसानों को इस आग में जलाने का है। Alloh taolo bizlarga Nabiy sallallohu alayhi vasallamning namunalarini taqdim qildi va mana bu sizlar uchun chiroyli namunadir. Bas unga taqlid qilishga urininglar dedi. Demak, shaytonning hujumlaridan saqlanishga katta ehtiyoj bor. Shuning uchun Alloh taolo aytganidek, bu maqsadga erishish uchun eng yaxshi so'zni aytishga amal qilish kerak. Inson o'zi bajaradigan har bir ishda Allohning ahkomlariga rioya qilishi shart. Shayton hujumlarining barcha turlaridan saqlanish uchun Alloh taolo bizga duo o'rgatdi va u ham bo'lsa Qur'onning oxirgi 2 surasidir. जबकि आसन कौल अल्लाह ताला से मोहब्बत की तरफ भी ले जाता है और खुदा ताला की खातिर इंसान की मोहब्बत दूसरे इंसान से भी पैदा करता है। यानी जैसा कि मैंने पहले कहा, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद आसन कौल से ही So'ng Alloh taolo deydi: va agar shayton tomonidan senga bironta vasvasali narsa yetsa, Allohdan panoh so'ra. Albatta u juda eshitguvchi va doimiy bilguvchidir. Ya'ni agar shayton eng yaxshi so'zga xilof bo'lgan ishlar bilan senga hujum qilsa, Allohdan panoh so'ra va unga ko'p duo qil hamda Auzu billahi minash shaytonir rojim va la havla va la quvvata illa billahni takrorla. Alloh taolo agar unga yaxshi niyat ila duo qilsangiz, uni ijobat qiladi deb qalblarda umid paydo qiladi.
Shu o'rinda hasad o'tining juda xatarli ekanligini bayon qilib bermoqchiman. Bu shunday o'tki, unda shayton yondi va odam alayhissalomga itoat qilishni rad qilib, itoatdan chiqdi. So'ng odamlarni o'sha o'tda kuydirishga ahd qildi. Bu shunday o'tki, jamiyatning butun tinchligini buzadi. Bas, har bir ahmadiy undan saqlanmog'i shart. Shuningdek, o'zini undan saqlamog'i uchun Allohga tazarru qilishi va iltijo ila duo qilishi kerak. Shaytonning hujumi ikki turli bo'ladi. Birinchisi shuki, u insonning Alloh bilan bo'lgan aloqasini buzish uchun hujum qiladi. Boshqa tomondan esa insonni insoniy birodari bo'lmish boshqa insondan aloqasini uzishga urinadi. Ammo eng yaxshi so'z esa insonni Alloh taoloni yaxshi ko'rishga olib keladi. So'ng esa qalbida Allohning rizosi uchun boshqa odamlarni yaxshi ko'rishni paydo qiladi. Ya'ni oldinroq aytganimdek, Allohning va uning bandalarining haq huquqlarini eng yaxshi so'zga erishmaguncha ado qilib bo'lmaydi. Shuning uchun barchaga muhabbat va hech kimga nafrat yo'q deb doimo ko'taradigan shiorimiz begonalarga ham ta'sir qiladi va majlislarimizga kelganlarida uni eslamay qo'ymaydilar. Lekin agar bu muhabbatni o'z oramizda ko'rsatmasak, bu shiordan va uni nido qilishdan hech bir foyda yo'q. Men jamoa qarshisiga takror Alloh taoloning ular o'zaro mehribondirlar degan buyrug'ini taqdim qilib kelaman. Ya'ni o'zaro rahim shafqatli va muhabbatli bo'lishingiz kerak. Har biringiz boshqangiz bilan shafqat va muhabbat bilan muomala qilsin. Chunki ana shunday insonlargina haqiqiy mo'mindirlar. Mo'minlarning xususiyati mana shudir. Ammo jarangdor nutqlar orqali jamoamizning birdamligini hamda barchaga muhabbat va hech kimga nafrat yo'q shiorini isbot qilish uchun qanchalik urinsak ham, bu urinishlarimiz jamiyatimizda va uylarimizda o'zaro mehribonlik hamda kechirimlikni qilmagunimizgacha haqiqiy natija bermaydi. Bas, mana shu ham Alloh taolo xos tarzda amal qilishga buyurgan yaxshilikdir. उनका सही इस्तेमाल बुरा नहीं है, लेकिन इसका गलत इस्तेमाल बुराइयों के फैलाने, गलास्तों के फैलाने Alloh taolo dedi. Ya'ni bas, ular af etish va kechirishlari lozim. लेकिन ये फैलाने का भी जरिया है। टीवी है, Demak, bizlarni Alloh taologa yaqin qiladigan bir necha ishlar bor. Lekin biz har qadamda shaytonga duch kelamiz. U esa so'zlarimiz va amallarimiz orasida ziddiyat paydo qilish bilan bizni Allohdan uzoq qilishni xohlaydi. Ayniqsa Allohning haqiqiy mo'minga yoki Rahmonning bandasiga buyurgan ishlarda. Shuni bilmog'imiz kerakki, shayton o'z ishini doimo bajarib turadi. U odam alayhissalom tavallud bo'lganidan buyon Allohdan muhlat so'radi hamda ko'pgina odamlarni uslub ila yo'ldan ozdirishni va ular unga ergashishini, shuningdek Rahmonning bandalari oz sonli bo'lishini va shaytonning bandalari ko'p sonli bo'lishini aytdi. Bunga javoban Alloh taolo aytdiki, senga ergashganlarni do'zaxga kirgizaman. Oldinroq aytganimdek, ushbu zamonda Allohning g'azabiga olib keluvchi ko'pgina narsalar bor. Bu narsalarni to'g'ri ravishda ishlatish yomon emas, lekin ularni suiiste'mol qilish yomonliklar, iflosliklar va gunohlarning tarqalishiga olib keladi. Shu narsalarning o'zi yaxshiliklarning tarqalishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Masalan, televizorni olaylik. U bizni ilmiy narsalardan xabardor qilishi mumkin. Lekin yomonliklar ham u orqali tarqaladi. Haqiqat shuki, ushbu kunlarda faqat ahmadiylargina televizordan to'g'ri yo'lda foydalanmoqdalar.
Shu narsaga jalsa kunlarida ham birodarlarning e'tiborlarini qaratgandim va bu narsa ba'zi kishilarga ijobiy ta'sir qildi. Shu sababli ulardan ba'zilari menga xat yozib, MTA kanalini oldin ko'rmaganlarini, lekin ularning e'tiborlarini shunga qaratganimdan so'ng uni ko'rayotganlarini aytdilar. Ular oldinroq bu kanalni ko'rmaganimiz va unga bog'lanmaganimizdan pushaymon qilyapmiz dedilar. Ba'zilar bizning ruhoniy va ilmiy darajalarimiz MTAni faqat bir necha kun ko'rganimizdan keyin ancha yuqori bo'ldi. Jamoa haqida haqiqiy ma'lumot oldik deyishdi. Yana bir bor takrorlayman va eslatamanki, bu ishga yaxshilab e'tibor beringlar va oila a'zolaringizni Allohning bizga bergan bu ne'matidan foyda oladigan qilinglar, toki ilmu ma'rifatimiz ziyoda bo'lsin hamda kelgusi avlodlarimiz ahmadiyatga sobit bo'lsinlar. Bas, MTAga o'zimizni bog'lash uchun tirishib harakat qilmog'imiz kerak. Bu kanalda xutbalardan tashqari diniy va dunyoviy jihatdan bizning ilmu ma'rifatimizni ziyoda qiluvchi bevosita ko'rsatiladigan ko'pgina dasturlar bor. Jamoamiz bu kanal uchun har yili 100 minglab dollarlar sarflaydi. Agar jamoa a'zolari bu kanaldan foydalanmasalar, o'zlarini undan mahrum qiladilar. Haqiqat shuki, begonalar bu kanaldan keng darajada foydalanmoqdalar va ularga islomning haqligi ma'lum bo'lmoqda hamda Allohning yagonaligi va islomning haqiqatini tushunmoqdalar. Shuning uchun bu yerdagi va butun dunyodagi ahmadiylar MTAdan haqiqiy ravishda foyda olishlari kerak. MTAning barokatlaridan biri jamoa a'zolarini xilofat bilan bog'lashidir. Shuning uchun undan keraklicha foydalanmoq kerak. Alloh taolo insonga aql berdi va u esa uni o'z ishlarini yengil qilish uchun ishlatadi. लेकिन फरमाया कि हर चीज की अहमियत अपनी जगह है, लेकिन इसका फायदा तभी है जब आसन अमल के साथ ये वाबस्ता। Alloh taolo deydi: albatta biz ularning ichida kim eng yaxshi amal qilguvchi ekanligini imtihon qilishimiz uchun yer ustidagi barcha narsalarni unga zeb ziynat sifatida yaratdik. ये इजादात हैं Har bir yangi kashfiyotlarimizni Alloh taolo bu yerda bizga yaxshi suratda muhayyo qildi va dediki, har bir narsaning o'z ahamiyati bor, lekin unga eng yaxshi amal qo'shilmaguncha u foyda keltirmaydi. U zot bizga ushbu narsalardan foydalanishni nasihat qildi, lekin chiroyli amal qilish sharti bilan. Bu yangi kashfiyotlarning biz uchun yaxshiligi faqat biz ulardan Allohning rizosiga binoan foydalanganimizdagina foydasi tegadi. Fitna-i fasod paydo qilish uchun emas. Agar bu narsalardan foydalanishda chiroyli amal topilmasa, ular imtihonga aylanadi. Bundan oldin ham shu kabi misollarni keltirgan edim. Masalan, televizorni oling. U bir vaqtning o'zida ham foydali, ham zararli narsadir. Ko'pgina oilalar borki, internet orqali gapirish sababli xarob bo'lgan yo xarob bo'lish arafasida. Bolalar u sababli buzilmoqdalar. Buning sababi shuki, yangi kashfiyotlar erkinlik shiori ostida noshar'iy yo'l bilan ishlatilmoqda. जिसकी तरफ मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूँ, और इस Lekin में भी मैं bizlar Allohning haqiqiy bandalaridan bo'lishimiz uchun जगह फरमाता eng yaxshi so'z va eng yaxshi amalni doimo e'tiborga olishga buyurilganmiz. आसन को Maqsadimiz doimo Allohning rizosiga erishmoq bo'lsin. Ma'lumki, Qur'onda zikr qilingan ko'pgina buyruqlar bor, lekin ularni bu yerda batafsil ko'rib chiqishning imkoni yo'q. Ammo bu yerda nazarlaringizni bir ishga qaratmoqchiman va uni xutbamning boshida ham zikr qildim. और अपने ईमान के मुताबिक Alloh taolo yaxshi so'z aytgan paytingizda unga ahamiyat berishingizni
va uni Alloh taolo juda yaxshi ko'rishini aytgan. हकीकी बंदे से जिसकी तवक्को की जा सकती है, की जानी चाहिए। जो आयत मैंने शुरू में तलावत की थी उसमें फरमाया था कि यकूलुल्लाती है आसन, Alloh taolo dedi सबसे अच्छी va Allohga da'vat qilgan va yaxshi amallar qilib, men albatta komil itoatkorlardanman deydigan kishidan ham chiroyliroq gapiradigan kishi bormi? ये सब अच्छी बातें सिमट कर इस एक बात में आ जाती हैं। इस आयत में इनका खुलासा है और यही सबसे आसन कौल है कि खुदा ताला की तरफ बुलाओ। अब खुदा Mana shu haqiqiy ta'lim va haqiqiy bandadan kutiladigan chiroyli ishdir. खुद के साथ Men xutbaning boshida tilovat qilib bergan oyatda Alloh taolo ular eng yaxshi so'zni so'zlasinlar dedi. Ma'lumki, eng chiroyli so'z bizga Alloh taolo aytishni buyurgan so'zdir. Mana bu oyatda Alloh taolo dediki, barcha yaxshi so'zlarning xulosasi Allohga da'vat qilishda jamlanadi. Ma'lumki, Allohga da'vat qiluvchi kishi odamlarni chaqirayotgan ishga o'zi qay darajada amal qilishini bilish uchun o'zini ham hisob-kitob qiladi. आला तरीन Boshda aytdimki, Alloh taolo nega o'zlaringiz qilmaydigan narsalaringizni gapirasizlar dedi. कि इससे बड़ा कौल और आसन कौल कोई नहीं। Demak, avval aytganimdek, Allohga da'vat qiluvchi kishi amallarni so'ziga muvofiq qilishi kerak. O'zlaringizni butunlay Allohning rizosiga tobe qilishingiz kerak. Allohga da'vat qilishingizda islom ta'limiga ko'rsatgan eng oliy misolingiz mana shudir. Bu narsadan yaxshiroq so'zning o'zi yo'q va u Alloh uchun suyuklidir. Lekin bu da'vat sizlar eng yaxshi amallarni qilishingizni taqozo qiladi. Demak, solih amal shunday amalki, Allohning ko'rsatmalariga muvofiq bo'ladi va unga ergashadi. और दरगुजर से काम लेना Bu esa zamona taqozosiga ko'ra ezguliklarni tarqatish sababli islohga olib keladi. एक आदि चोर को माफ करना या किसी आदि कातिल को माफ करना आसान काम नहीं है। नाम ले साले Solih amalga bu yerda bir misol keltiraman. यहाँ Uning mavzuga bevosita aloqasi bo'lmasa ham, lekin bayon qilib berish uchun zarurdir. Oldinroq aytdimki, afv etish va kechirish yaxshi va chiroyli amal. Alloh taolo bunga bizni buyurgan. Lekin o'g'rilikka odatlangan o'g'rini yoki qotillikka odatlangan qotilni afv etishda hech bir yaxshilik yo'q. वाले से बेहतर और कोई नहीं है। ये ऐसा Bu amal solih amal emasdir. बल्कि दावत इल्लाह करने वाले का Bu kabi masaladagi solih amal ushbu xatolarni qasddan va takroran qiladigan jazolashdir, toki jamiyat zarardan saqlansin va yomonliklarni daf qilsin. Bunga juda ko'p misollar bor. Qisqasi, Alloh deydiki, Allohga da'vat qilishdan yaxshiroq narsa yo'qdir. Bu amal Allohga juda yoqadi. Lekin Allohga da'vat qiluvchi shuni esda tutsinki, faqat Allohga da'vat qilishning o'zi kifoya qilmaydi. Balki uning barcha amallari solih bo'lishi kerak. इस्लामी अहकामात हैं दूसरे इस पर अमल न Zero insonning bir tomondan men Allohning xos bandasiman, shuning uchun men Allohning risolasini yetkazishim kerak deyishi va shu vaqtning o'zida xotini va bolalarining haq huquqlarini ado qilmasligi mumkin emas. Yoki ayol bo'lsa, uyining xotirjamligini saqlamasa yo bolalarining tarbiyasidan g'ofil bo'lishi mumkin emas. Shuningdek, Allohga da'vat qiluvchi biron kishi biror islomiy amalni bajarmasligi mumkin emas. इसी तरह और बहुत सी Masalan, Alloh taolo sharm va hayoga buyurgan ayol o'z libosiga ahamiyat bermaydi va da'vatda faol bo'ladi. Uning da'vati bilan biron kishi islomni qabul qilib, Qur'onni o'qigach o'sha ayolga sen meni islomga da'vat qilding, lekin Qur'onni Karim sharm, hayo va hijobga ham buyuradi.
lekin sen bunga amal qilmaysan deydi. Shuningdek, yolg'on, firib, chaqimchilik kabi va boshqa ko'pgina munkar amallar borki, birovni uning faqat da'vatda faol bo'lgani tufayli ulardan kechirib bo'lmaydi. Alloh taolo deydiki, eng chiroyli so'zni aytgan kishi solih amallarni bajarib, men musulmonman, ya'ni komil itoatkorman ham deyish kerak. Har bir buyruqda eshitdik va amal qilamiz deyish kerak. Mana shu haqiqiy musulmonning alomatidir. Ana shu jihatdan ham Avstraliyadagi jamoaning e'tiborlarini bir narsaga qaratmoqchiman. To'g'ri, Allohga da'vat qilish Allohga suyukli bo'lgan ishdir. Lekin bu ish amallarimizni Allohning buyruqlariga binoan bo'lishini hamda o'zimiz komil itoat namunasi bo'lishimizni taqozo qiladi. लेकिन बहरहाल आबादी इतनी ज़्यादा नहीं। Aholisining soni taxminan 23 million bo'lsa ham, bu mamlakatning maydoni juda katta, balki u qit'adir. Ammo aholi esa faqat bir necha shaharlardagina yashaydi. Shubhasiz, shaharlar orasidagi masofalar juda katta. Lekin men jalsada ham sizlarga aytdimki, bo'linma tashkilotlarimiz, ya'ni Lajnai Ma'alloh, Xudomul Ahmadiya, Ansorulloh va jamoat tizimi ham da'vatga komil ravishda ahamiyat berishlari kerak. अगर हम अपने काम के Bizning vazifamiz islom daragini hammaga yetkazishdir. अल्लाह ताला नतीजे पैदा होंगे। Ammo natija esa Allohga bog'liq. Bas, agar Allohga amal bilan da'vat qilsak, natijalar ham Allohning izni bilan tezda ko'rina boshlaydi. मैंने ईद वाले दिन जो एमटी का प्रोग्राम आ रहा था, देखा स्टूडियो का तो प्रोग्राम यहाँ से Dunyodagi biror odam men Ahmadiya jamoasini bilmayman demasligi kerak. MTAning bu yerdagi studiyasida namoyish qilinayotgan bir dasturni tasodifan ko'rib qoldim. Bu yerdagi jamoa boshlig'ining noibi ustoz Xolid Sayfullohning 4-xalifa 1989-yilda hayit namoziga imomlik qilgandi va o'shanda masjid kattadek tuyulardi. Chunki namozxonlar soni taxminan 250 kishi edi. Hozirda esa namozxonlar soni taxminan 2,5 ming kishi bo'lgan deganini eshitib qoldim va darhol alhamdulillah dedim. ये तादाद भी ज़्यादातर Sonlarimiz oshganda doimo Allohga shukrona qilishimiz kerak. Lekin bir oz fikr yuritganimdan so'ng menda bir iztirob paydo bo'ldi. 24 साल में 24 एमटी भी नहीं बनाया गया यहाँ के लोकल मुकाम में। Taxminan 24 yildan so'ng shu songa erishibmiz. Holbuki bu sonning ko'pchiligi Pokiston va Fijidan ko'chib kelganlar tashkil qiladi. यहाँ की तादाद में इजाफा पाकिस्तान और फिजी की तादाद में कमी Mahalliy aholidan ehtimol bir necha kishigina Ahmadiy bo'lgandir va o'shalarga ham e'tibor berilmagan. बस हमें हकायक से आंखें बंद नहीं करनी चाहिए और इनको हमेशा सामने रखना चाहिए। ये फिक्र की बात है, कम से कम मेरे लिए तो ये बहुत फिक्र की बात है। इसी तरह 24 yil davomida ularning soni 24 ga ham yetmabdi. Agar sonlaringizning oshishi Avstraliyadagi jamoaning sa'y-harakatlari evaziga emas, balki Pokiston va Fijidagi aholining kamayishi hisobiga bo'lsa, bu holda haqiqatdan ko'z yummoq joiz emas, balki uni doimo xotirimizda saqlashimiz kerak. Ushbu holat kamida meni tashvishga solmoqda. Bu yerda o'zlarini avstraliyaliklar deb atovchi mahalliy aholidan tashqari arablar va boshqa millatlardan bo'lganlar ham bor. अगर ताल्लुकात बनाकर O'shalarga ham payg'omni yetkazmoqqa ehtiyoj bor. Bas, da'vat uchun maxsus ishlab chiqilgan reja bo'lishi kerak. जो हकीकी दीन को कबूल करने वाले होंगे, हर तबके के लोगों तक Shuni kuzatdimki, avstraliyaliklar bag'ri keng hamda gapni eshitadigan,
va muloqot qilishni xohlaydiganlardan ekanlar. Agar ular bilan aloqa paydo qilsangizlar, ular orasidan haq dinni qabul qiladiganlar chiqishi aniq. Bas, odamlarning barcha tabaqalariga islomning tinchlik, xotirjamlik, muhabbat va birodarlik risolasini yetkazish bizning vazifamizdir. इस्लाम की बुनियादी पैगाम उन तक नहीं पहुंचा हुआ, बस इस तरफ तवज्जो की जरूरत है। Ba'zi kishilar men bilan Melburnda uchrashdilar. Ular Ahmadiylarni tanir ekanlar, lekin islomning haqiqiy risolasini bilmas ekanlar. Ular Ahmadiyatni a'zolari oliyjanob axloqli va odamlar bilan samimiy aloqali bir tashkilot deb o'ylaydilar. Ularning bunday o'ylashlariga sabab islomning asosiy risolasi ularga yetmaganligidir. Bas, bunga ham e'tibor berishimiz kerak. Jalsada bir kishiga mukofot berildi. U kishi o'zi nogiron bo'lishiga qaramay, odamlarga islomni tanituvchi 20 ming varaqa tarqatgan. Mamlakatdagi umumiy soningiz 4 ming Ahmadiy deb aytasizlar, lekin men soningiz bundan ortiq deb o'ylayman. Agar shu birodarlarning yarmisi o'sha sonning yarmisicha varaqalar tarqatganda 10 million varaqa tarqatgan bo'lardingiz. Ana shunday qilib islomning tinchlik risolasi va uning to'g'ri suratini taxminan Avstraliyaning yarim aholisiga yetkazishga muvaffaq bo'lardingiz. So'ng ular yana boshqa varaqa tarqatishlari mumkin edi. Agar mana shu sonning choragicha, balki undan bir qismicha yetkazganimizda ham ommaviy axborot vositalari unga e'tibor bergan bo'lardi. Chunki ro'znomalarning o'zi ham shu kabi xabarlarni tarqatib, ishning qolganini ular bajarardilar. कि इनके पास काम भी कोई नहीं है, घर में फारग बैठे हैं, अपना वक्त वक्फ करें और पम्फलेट वगैरह तकसीम करें। Bunday ish ko'pgina davlatlarda sodir bo'ldi va shular jumlasidan katta davlat bo'lmish Amerika Qo'shma Shtatlarida. Sizlarning ommaviy axborot vositalariga ahamiyat berishingizni va ular bilan yaxshi aloqalaringiz borligini men bilaman. Buni ko'rdim, lekin bu aloqalarni islom risolasini tarqatish uchun g'animat bilaylik. Bu yerga va boshqa mamlakatlarga ham yoshi katta Ahmadiylar hijrat qilishgan. Xoh bu yerda bo'lsinlar va xoh boshqa davlatlarda bo'lsinlar, ularga deymanki, odatda sizlarda ish bo'lmaydi, balki uyda ishsiz holda o'tirasizlar. Bas, o'z vaqtlaringizni vaqf qilib, varaqalar tarqatish va jamoaning boshqa ishlarini bajarishlaringiz kerak. Katta va kichik varaqalar chiqarib, odamlarga tarqatinglar va ularni islomga da'vat qilinglar. ब्लड डोनेशन वगैरह का मंसूबा Bu raqamlarni zikr qilganimning sababi sizlar o'z mas'uliyatlaringizni bilishingiz uchun edi. Avstraliyadagi jamoamizning bu miqdorchalik risolalarni tarqatish uchun moliyaviy qudratlari yo'qligidan mening xabarim bor. Chunki ularning xarajati 5 yoki 10 tiyin bo'lsa ham 10 million risolani chop qilish kamida 500 ming dollarni talab qilardi. Shunga qaramay, millionlab emas, minglab miqdorda chop etsangizlar, bu ish mumkin va qiyin emas. Shu bilan ham katta ishni bajargan bo'lardingizlar. और नेकियों और फरमाबरदारी बढ़ने वाले भी हैं और उसकी रज़ा के मुताबिक हम Bundan tashqari, hozir aytganimdek, ommaviy axborot vositalar bilan bo'lgan yaxshi aloqalar va vazifani o'tashda yordam beradi. लोगों से भी हो अल्लाह करे Eshitdimki, sizlar qon berish bilan xayriya qilish rejasiga amal qilar ekansizlar. Lekin bu ishni islom nomi bilan qilishingiz kerak. Bu esa odamlarga islomning tinchlik va xotirjamlik ta'limotlarini ochib beradi va o'z navbatida ular unga inshaalloh e'tibor beradilar va da'vat yetkazish uchun yanada ko'proq eshiklar ochiladi. Lekin bu ishni o'tashdagi eng muhim narsa Alloh taolo aytganidek solih amallar qilishingiz hamda ezguliklarda musobaqalashmoqingiz, Allohga komil iymon ila ishonishingiz va duoga yuz tutishingizdir.
Alloh taologa duo qilamizki, bizlarni o'zining solih amallar qiladigan va ezguliklarda musobaqalashadigan bandalar safiga kiritsin. O'zi rozi bo'ladigan amallarni qilishga va amallarimiz pokiza natijalar berishiga va sonlarimiz bu davlatlarning aholisi islomga kirishi bilan oshishiga muvaffaq qilsin. Namozdan keyin Ummat al-Matin xonimga g'oyibona janoza namozi o'qiyman. Bu kishi janob Muslih Maud roziyallohu anhuning qizlari va janob Mir Mahmud Ahmad Nosirning zavjasidir. Bu kishi shu oyning 14-kuni tungi soat 12 da Ravva shahrida vafot etgan. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. O'sha yerda o'tgan hayit kunida dafn qilindi. U kishi 21 dekabr 1936-yil Qodiyonda Masihning hovlisida tavallud topdi. Tug'ilish paytida u kishi haqlariga mo'minlarning onasi va shuningdek ikkinchi xalifa roziyallohu anhu ko'p duo qilganlar. U kishining onasi Muslih Maud roziyallohu anhuning tog'alari Mir Muhammad Ismoilning nevarasi edi. Muslih Maud roziyallohu anhuning bu xotinlaridan boshqa bolalari yo'q edi. Janob Muslih Maud roziyallohu anhu bu qizlarga atab she'r bitgan bo'lib, bu she'r u kishining kalomi Mahmud devonida bolalar va qizlar uchun qo'shiq shaklida kelgan. Bu qo'shiqlardan biri ushbu so'zlar bilan boshlanadi. Tunu kun faqat bir nido qilurman, ushbu olamda faqat bir yagona iloh bordir. Janob Muslih Maud roziyallohu anhuning bolalarida, ayniqsa qizlarda shuni kuzatdimki, ular Allohga juda yaqin bo'lish ne'matiga ega edilar va ular 5 vaqt namozga nafaqat vardavom edilar, balki ularni katta xushu bilan va juda berilib hamda uzun ado qilardilar. Marhumaning eri janob Mir Mahmud Ahmad hayotini vaqf qilganlardan bo'lib, Ispaniya va AQShda da'vatchi edi. Marhuma da'vatchining xotini o'z eri bilan qanday yashash kerak bo'lsa o'shanda yashadi. Ispaniyada Bashorat masjidini bino qilish paytida o'sha yerda edi. O'sha paytda taom tayyorlash ishlari bilan ko'p mashg'ul bo'ldi. Chunki u yerda mehmonxona yo'q edi. 4-xalifa rahimahulloh ham uni ba'zida taxminan tungi soat 12larda ishdan bo'shab uxlashini eslagandilar. O'shanda shu soatda unga uyquni nasib qilgani uchun Allohga xursand holda shukronalar aytardi. Allohning fazli marhamati bilan Bashorat masjidining ochilish munosabati muvaffaqiyatli bo'ldi. Marhumaning o'zi 4-xalifaga va boshqa mehmonlarga taom tayyorlanishini nazorat qilardi. Chunki aytganimdek u yerda mehmonxona yo'q edi. Shuningdek, AQShning Kaliforniya viloyatida ham ko'p vaqt yashadi. O'shanda jamoaning moddiy sharoiti yaxshi emasdi. Uyda kir yuvish vositasi yo'q edi. Uyda kir yuvishdan tortib boshqa ishlargacha barchasini o'zi bajarar edi. Biron kishi unga yordam berishni taklif qilsa qabul qilmas edi. Uy ishlarini o'zi bajarishga odatlangan edi. Pokistonda Lajna Imolloh markaziy tashkilotining ko'p bo'linmalarida kotib vazifasida ishlagan. Xilofatga juda muhabbatli edi. U mening xolam edi. Men xalifa bo'lgach, menga nisbatan hurmat e'tibori va muhabbati yanada ziyoda bo'ldi. Londonga birinchi marta kelganda menga ishora qilib, ba'zilarga endi u bilan bamayla xotir gaplasha olmayman degan. Qattiq kasal bo'lishiga qaramay, Londondagi o'tgan yilgi va bu yilgi jalsaga ham kelgan edi va men bilan uchrashgandi. Aytganimdek, uning eri Mir Mahmud Ahmad Nosir, ularning 4 o'g'illari va 1 qizlari bor. O'g'illardan 2tasi o'z hayotlarini din xizmatiga bag'ishlagan bo'lib, ulardan biri AQShda kompyuter ilmlari bo'yicha doktorlik maqomiga erishgan. Doktor G'ulom Muhammad Farruxdir. U kishi hozirda Ravvadagi Sadr Anjuman Ahmadiya idorasida xizmat qiladi. Hayotini bag'ishlagan ikkinchi o'g'il esa janob Muhammad Ahmaddir. U kishi AQShda o'z vazifasidan bo'shab, men bilan birga ishlash uchun Londonga keldi. Bu yerga men bilan birga kelgan edi. Bir necha kun burun
onasi vafot qilgan paytda Rabbaga ketdi. Qolgan 2 o'g'illar ham komil vafodorlik bilan xizmat qiladilar. Alloh ularni kelgusida ham shunga muvaffaq qilsin. Shuningdek, marhumaning darajalarini baland qilsin. Marhumaning qizi esa Gollandiyada yashaydi. Marhumaning bir o'g'li Dubayda tabib bo'lib ishlaydi. Boshqa bir o'g'li esa AQShda yashaydi. Alloh taolo ularning barchalarini jamoa va xilofatga vafodor bo'lib qolishga muvaffaq qilsin. Janob Mir Mahmud hozirda yakkalikni juda sezyapti. Alloh taolo o'z fazli marhamati bilan u kishiga taskin bersin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.